haqida Quloqidagi shovqindan yashay olmayotgan insonlar haqida gaplashamiz albatta quloq shovqini juda ham og'ir o'ta ham og'ir shikoyat hisoblanadi nevrozlarni mening statistikam bo'yicha besh foizda uchraydi quloqdagi shovqin va miyani ichidagi <cilla> chililovchi miyamni ichida bir narsa chillab turadi zebis opa qulog'imda biron narsa xuddi asalarini inidek xuddi eshikni g'iyiq g'iyiq g'iyq g'iyq yopayotgandek xuddi shamolni shovqinidek xuddi do'l yerga tashlayotgandak xuddi suvlar vash vash yurayotgandek xuddi kirmoshinani ichidagi kir ding'ir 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 aylanayotgandek qulog'imni tagida shovqin chiyillash bo'ladi bezor bo'lib ketdim zebin opa uxlolmayman miyamdagi mana shu moshinani g'irg'ir aylanishi kir yuvish moshinani aylanadigan ovozlari yoki shunga o'xshatishadiki uyda haligi ovqat pishirayotganda tepadan mo'ri deb havoni olib ketadi xuddi shunaqa deyishadi mana bizning boshqalardan ajrata oluvchi dif diagnostikamiz ya'ni boshqa kasalliklarda ham quloqda shovqin bo'ladi ammo bizdagi nevrozdagi quloqda shovqinlari o'xshatish bo'ladi xuddiki xuddiki go'yoki tuyulyapti degan shovqinlar degan simptomlar bo'ladi demak qo'rquv vahima xavotirda miyani ichida va quloqda shovqin tinni deb ataladi tinni tus atamasini faqat biz emas faqat biz psixiatrlar nevrozda va boshqa kasalliklarda qo'llamaymiz bu tinni tus nevrologiyada nevropatologlar aytaylik boshqa sohaning shifokorlari ham tinni tus bilan ayniqsa lor sohasida ham ishlashadi ya'ni boshning aylanishi bilan birgalikda quloqdagi shovqin tinnitus birga kelishi mumkin lor patologiyalarida nevrologik patologiyalarda tinnitus o'sha quloq ichidagi nervning shikastlanishi nevritida ham kelishi mumkin ammo bizning sohamizdagi shikoyatlar boshqa shikoyatlardan farqli o'xshatmalar bilan xuddiki go'yoki shunga o'xshash mana shunday qilib degan gaplarni gapirdimi demak bu tinnitus ya'ni nevrozdagi tinnitus deyiladi bizga obuna bo'ling doktor zebnso nuqta uz saytimizga obuna bo'ling mana shu siz bizni ko'rayotgan platformaga instagram bo'ladimi youtube kanali bo'ladimi facebook bo'ladimi telegram bo'ladimi bizga albatta obuna bo'ling obuna bo'ling va nevrozlar dunyosi haqida gaplashamiz ti masalan mana simptom bo'lib kelishi mumkin mana simptom bo'lib kelsa bu nevroz emas bitta o'zi kelsa nevroz emas ya'ni agar nevrozda bo'lsa qo'rquv -qo bilan xavotir bilan xuddi ichida bir narsa turgandek tomog'iga bir narsa tiqilgandek dunyo ko'ziga qorong'u ko'ringandek bo'lib keladi ya'ni tinnitus bilan quloqning shovqini bilan birgalikda bosh aylanishi keldimi u bizga bog'liq emas hat vaholanki nevrozlarda ham bosh aylanish bo'ladi mening tajribamdan kelib chiqib shuni aytamanki bu haftada bizda bir uchta tinitus ya'ni qulog'idagi shovqin bor odam kelgan bo'lsa ikkita qizni qulog'idagi shovqinni man o'chir olmadim keyin biz bu yopishqoq fikr ekanligini tushunib oldik ya'ni qulog'ida qachondir shovqin bo'lgan ya'ni o'sha qizni bir ko'chada moshina urib yuboraydegan o'sha paytda qulog'ini oldida shovqin dag' duh dag' duh chi etgan narsani chillash qolib ketgan va u qulog'imda shovqin bor deb o'ylayapti bu esa yopishqoq fikr ekan biz yopishqoq fikrni o'chirganimizda birdaniga yo bo'lib qoldi zemis opa dedilar ya'ni tinnitus har doim ham o'sha audialniy sinstopatiya ya'ni audil sinsopatia o'sha joyda bir to'planib qolgan o'sha tanadagi xotira asosidagi sinstopatiya audial ya'ni mana shu yerda turibdi zemiza opa chiillab turadi chiillab turadi harakatlanib turadi shamolga o'xshab bostirib keladi ochilib ketadi bu nevroz ammo u sinstopatiyami yopishqoq so, fikrmi biz uni aniqlashimiz kerak va ə, bu insonlar jismoniy patologiyasi bo'lmaydi ya'ni quloq tekshirsa sog'lom chiqadi nervlari sog'lom chiqadi haligi lor vrachga borib quloqni eshitishini hamma taraflama tekshirtirsa sog'lom chiqadi ammo bu insonni qulog'idagi shovqin ketmaydi Uh, yana bir holat uh, qandaydir bir dorilar ham kini uh, tusga qanday bir dorilar ham kinitusga olib kelishi mumkin uh, nima qilish kerak albatta sizning uh, sizdagi qo'rquv vahima xavotir bilan birga quloqdagi chillovchi, uh, uh, do'rsillovchi quloqdagi shamolga o'xshab vag'illovchi xuddi pashsha g'ing'illaganga o'xshab g'ing'illovchi ovozlar sizga tuyulyaptimi eshitmayapsiz ya'ni dunyoda yo'q bilib turibsiz oldingizda moshina ham yo'q boshqa ham yo'q va siz diqqatingizni boshqa joyga qaratsangiz to'xtab qolyapti diqqatni boshqa joyga qaratib bir bittaniga eshik tanaqa deb ochildi siz qarasangiz qulog'ingizda shovqi yo'q bo'lib qoldi sizda patologik kasallik yo'q agar bu haqiqiy bo'lsa ya'ni nevroz emas haqiqiy bo'lsa eshingizni birov bostirib kelib eshingizga birov taqillatib kelib toq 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 bo'lsa to'xtab qolmaydi u to'xtab qoldimi bu nevroz bizga murojaat qiling Tinnitus, uyqu yomonligiga yomonlashishiga gə olib keladi kimni tuz ichidagi gə g'ashlikka olib keladi doimiy quloqni oldidagi shovqinim turibdi turibdi kelib qoldi shovqinim degan narsa bu insonni depressiyaga olib kiradi bizning ishxonamizning raqamlari to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga telegramdan yozing bizni hamma platformamizda yozishingiz mumkin xususan bilmaymiz. albatta siz sizning hayotingizda yorug'lik bo'lishi uchun nevrozlar orqada qolishi uchun xizmat qilib beramiz xizmatlarimiz sertifikatlashgan va qonun doirasida